بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين. لله تعالى خالص الله رضالığı için. Bu dünyada barchaga, ahirette ise faqat musulmonlarga rahimli, marhamatli Allah ismi bilan. Al-Fatawa Tatarxoniya, Al-Fatawa Tatarxoniya kitobi bo'yicha bugungi yangi darsimiz. Demak, ikkinchi dars. Kitabu Tahorati, tahorat kitobi. Hazal kitabu yashtamilu ala tis'ati fusulin. Tahorat kitobi 9 ta fasldan iborat. Al-faslul awwalu, birinchi fasl bu tahoratga tegishli ma'lumotlar. Wa huwa yashtamilu ala anwa'in, naw'in minhu fi bayan fara'idihi. Bu fasl ham ko'p bo'limlardan iborat. Birinchi bo'lim tahoratning farzlari haqida. Umumiy hisob bo'yicha bu 7-chi masala, lekin 2-chi darsni 1-chi masalasi. Fa naqulu fardul wudu'i ghuslul wajhi. Tahoratning farzlari. Birinchi farz yuzni yuvmoq. Wal yadayni ma'al mirfaqayni. Tahoratning ikkinchi farzi ikki qo'lni tirsaklar bilan yuvmoq. Va mashur ra'si, tahoratning uchinchi farzi boshga mashq tortmoq, ya'ni boshni to'rtdan biriga mashq tortmoq. Boshni to'rtdan biriga mashq tortishlik Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga binoan. Va g'uslul qadamayni ma'al ka'bayni, ikki oyoqni to'piqlar bilan yuvmoq. Bu tahoratning 4-chi farzi. Ikki oyoqni to'piqlar bilan birga yuvmoq. Va qila fil xulosati marratan wahidatan sabiqatan. Xulosatu al-fatawa degan kitobda shunday deyilgan. Tahorat a'zolarini, ya'ni yuzni, ikki qo'lni tirsaklar bilan va ikki oyoqni to'piqlar bilan bir marta to'liq, ya'ni yaxshilab yuvish farz hisoblanadi. Masx endi bir marta. Demak, musulmon odam tahorat vaqtida boshidagi sochga bir marta mashq tortishligi farz. Bir martadan ortig'i bu makruh amal hisoblanadi. Duolaringizga muhtojligim bildirib, Davud Hoji al-Hanafiy, Allohu azza va jalla barchamizga kuchli iymonni, xolis niyatni, kuchli taqvoni, halol rizqni, sodiq, ixlosli to'g'ri so'zli do'stlarni nasib qilsin. Allohu azza va jalla iymonimizni komil qilsin. Komil iymonni 77 ta sifatini o'zimizda jamlashni nasib qilsin. Hamda barcha gunohlardan o'zimizni saqlab, gunohlarga tavba qilishlikni ham Allohu azza va jalla o'zi nasib etsin. Barchamizni qabr azobidan saqlasin, do'zax azobidan saqlasin. Mahshargohda, qiyomatda payg'ambar, elchilar, siddiqlar, to'g'ri so'z insonlar hamda solih bandalar bilan birga bo'lishlikni nasib etsin. Al-Arshni soyasida bo'ladigan 27 ta toifa inson bilan 27 ta toifa inson bilan birga bo'lishlikni ham Allohu azza va jalla nasib etsin. Mana shu boshlagan xayrli ishlarimiz davomiy bo'lsin. Savobni ko'rishlikni nasib etsin. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni 3000 ta sunnatini o'rganib, amal qilib, tinchlik yo'li bilan, do'stlik yo'li bilan ummatga nasib qilgancha tarqatishlikni nasib